Aziz tomoshabinlar, Xalqaro Prinsiplarning Qo'qon erkin iqtisodiy zonasiga sayohati davom etadi. Ko'rsatuvimizning oldingi sonida sizlarni maxsus hududdagi ilg'or korxonalar, velosiped ishlab chiqarishga ixtisoslashtirilgan Qo'qon Bicycle, mas'uliyat cheklangan jamiyati hamda skoch mahsulot tayyorlanadigan Grid Qo'qon korxonasi faoliyati bilan yaqindan tanishtirgan edik. Dasturning bugungi sonida ham bir-biridan qiziqarli lavhalar sizlarni kutib turibdi. Xalqaro Prinsiplarning masofada dasturni kuzatib boring, bizdan uzoqlashmang. Katta orzu havaslar bilan imorat qurgan odam bugun oldingidek qiynalmaydi. Imorat tayyor bo'lgandan keyin uni ichini bezash va maxsus aksessuarlarni o'rnatish uchun bugun O'zbekistonda hamma narsa o'zimizda ishlab chiqarilyapti. Mana masalan aytaylik, Yelena bir paytlar mana bunday plintuslar bu xorijdan juda katta valyutaga keltirilardi. Yilda bir yilda million dollar mablag' chetga chiqib ketardi shuning uchun. Lekin orzu havas istagan insonlar albatta buni baribir xorijdan bo'lsa ham sotib olib kelishardi va uylarga o'rnatishardi. Bugun ko'rib turganingizdek, Qo'qon erkin iqtisodiy zonasidagi Imkon Plast mas'uliyat cheklangan jamiyatida bu narsa mahalliylashtirilgan holatda ishlab chiqarilayotgan ekan. Hasan aka to'g'ri aytdingiz, aynan chet eldan olib kelinardi. Bundan tashqari o'zi bizda qurilish sanoati yo'q holatga kelib qolgandi. Aynan prezidentdan bu narsani eslab o'tdilar. Aynan maxsus ekskavatorlar yoki masalan shunga o'xshash texnikalarni hattoki uchratmasdik ham. Bu aksessuarlar tugul, hattoki ko'p qavatli uylarni qurish madaniyati yoki unga xos texnikalar ham yo'q edi. Hozir ko'rsangiz, butun boshli ko'p qavatli uy deysizmi yoki qasrlardek katta hashamatli uylar deysizmi yoki boshqa binolar deysizmi? Barchasini o'zimizda qurish va o'zimizni texnikalar bilan qurish imkoniyati mavjud. Albatta, bu bir tarafdan davlatimiz rahbarining sohaga qaratayotgan yuksak e'tibori mahsuli bo'lsa, ikkinchi tarafdan tadbirkorlarimizning shijoati, azmi qattiqligi va ochig'ini aytganda ishbarmonlik bilan bir so'mni to'g'ri sarflagan holda 3 so'mga, 5 so'mga aylantira olish layoqatiga ham bog'liq. Keling, biz Imkon Plast mas'uliyati cheklangan jamiyati rahbari Nodir Qobilovich Mahmudov bilan shu faoliyatlari xususida suhbatlashsak. Assalomu alaykum Nodir aka. Assalomu alaykum Nodir aka. Nodir aka, biz boya eslab o'tdik, buni olib kelish bilan bir paytlar biz million dollar mablag'ini chetga chiqarib yuborgan bo'lsak, hozir mana shunday aksessuarlarni ishlab chiqarishni mahalliylashtirish orqasidan majoziy ma'noda aytganda bir o'q bilan bir nechta quyonni urilyapti. Siz o'z faoliyatingiz davomida nechta quyonni otib o'ldiryapsiz? Birinchidan bu import zamishenasi deydi. Hozir iyi kelgan buni xomashyolarni oldim chet eldan kelardi. Hozir bu narsani 90%ini mahalliylashtirilgan mahalliy xomashyodan qilamiz. Bir. Ikkinchidan buni mahalliylashtirib eksportga ham qaratilgan. Hozir biz qo'shni davlatlarga Gruziya, Armaniston, Qozog'iston, Tojikistonga eksport qilamiz. Nodir aka, plintus ishlab chiqarish g'oyasi o'zi qanday kelgan fikring? Bu narsani chet eldan olib kelib sotardik. Keyin shu narsa o'zimizda ishlab chiqazamiz deb harakat qilib, mana xudo xolisi shu kunga yetib keldik. Bugun kunda mahsulotning necha foizi xorijga eksport qilinyapti? Xabaringiz bor, bu karantin ham bizga ancha ta'sir qildi. Hozirgi kunda bizning mahsulotimizni 10-15% eksport qilinyapti. Siz ishlab chiqargan mahsulotlardan nafaqat o'zimiznikilar, balki xorijdagi hashamatli yoki bir orzusidagi imoratni qurgan insonlar ham foydalanishyapti. To'g'ri. Mana sizlar Qo'qon erkin iqtisodiy zonasida faoliyat yuritar ekansizlar, aynan shu yerda ishlash sizlarga nima beradi? Bu atrofda ishchi kuchi yetarligi, barcha soliqdan ozodmiz. Korxona ishini qachon boshlagan? O'zi qanaqa mablag' asosida boshlangan ish? Bu unitar korxona. Biz asosiy korxonamiz Toshkentda joylashgandi. Bu yerda tez joylashgandan keyin biz qaror qildik, bu yerda ishlab chiqarishni Tojikiston, Qirg'iziston yaqinligi, eksportga keyin salohiyat borligi uchun bu yerdan tashkil qildik. Bizda hozir shu kunda 150 ta odam ishlaydi. 2018 tashkil qildi, qurilish boshladik, 2019 ishga tushdik. Mana bu narsalar o'zi nima? Nodir aka? Bu narsalar granola, bular polufabrika degan narsada, masalan, kichik korxonalar bor. Ularda bularning hammasini chet eldan kirilishgan. Eritib, xohlagan mahsulotni chiqazaveradi. Nega bilan rangi har xil yoki rangli? Talabga qarab. Talabga qarab. Misol uchun, poyazvalni podoshvasi ham chiqishi mumkin. Shlankada chiqadi. Bular masalan, hozir mana shu ko'rib turgan mayda-mayda narsachalar tarkibida har xil ximikatlar narsalar bor, to'g'rimi? Shunaqa. Birida, misol uchun, 5-6 xil, birida 10-12 xil
Bu renglerde sizler uzaylar mahsus koşarsınlar mı? Farklansın da ki aynen kayser mahsus ki mülcellengen için uzu farklılar. Talep ki karar. Talep ki karar uzaylar koşarsınlar. Bu rengi diyelim, şu renge karar veririz. Bunlar değil mi? Hamasın terkibi harkıl. Harkıl. Yumuşak kattığı gibi. Asosan ne mi bu kimyovi elementler? Asosiy PVH. Uzumuzdan var mı o şey elementler? PVH var. PVH var. Bunu yumuşatış için yağ koşuladı. Dof deydi. Bu mahalli homaşıyor sanaladı mı? Neç faiz mahalli yok? 30-40 faiz mahalli. 30-40 faiz uzumuzun. En kemik 30-40, bırkılarda 70-80 faiz geçen var. Hamasını uzayız mahsulat kılıp işlep çıkarmayız, belki satasından şıkalatı, doğru mu? Asosiy satamızı. Biz bu işlep çıkaz genelinden işletsek 10%'ını, 5%'ını işletemiz, kalan 95%'ını satamız. Asosiy haridorlar iz kimler? Mahalli. Mahalli. Mahalli ekspert kiyen var bunu, Tojikistan'a otta hazır bunu. Kaç taşkilotlar var, bunlar nümayla işlep çıkaradı bunu ortasında? Kabilli zavutları var, kigen su kurları çıkaz edigen zavutları var. İçkin neyin arsacaladan? Şunca mahsulot tayarlanadı. İş anış kıyına. Ve bunu eğer kim kadar şunca kursatları, bana bu valyuta etsiz, iş olmasılığı anık. Bunun nimasi valyutada, lekin bu toma-toma ko'li bo'lar deganlaridek, mana shu narsadan millionlar, balki milliardlar yaratilar ekan. Keling endi bizni korxonangizni shu ishlab chiqarish faoliyati bilan yaqindan tanishtirsangiz. Bu demak tayyor bo'lgan plintus. Tayyor bo'lgan. Shunday olib borib ishlatish mumkin. Biz boya yo'lda bu yoqqa kelish jarayonida PVHni ko'rdik, mahsulot oppoqona qumga o'xshagan narsa ekan. O'sha PVH haqida qisqagina gapirib bering. Buni asosiy PVH. Bu yerda mikrokalsit. Kalsit karbonat. Şu asosiy, şu asosiy şu. Ha, PVH boya aytib o'tdingiz, demak u neft va gazni quyuqasi chiqindilari, shundaymi? Shundan olinadi. Shundan olinadi. Demak, o'sha PVH qayta ishlangan holatda chiqindidan tayyor mahsulotga aylantiriladi. Shunday. Nodir aka, mana shu holatga kelguncha nechta bosqichdan o'tadi bu? Bu birinchi shu ko'rdingiz boya parashyut holida eritiladi bu. Erilgandan keyin uni qolipga solinadi. Ya'ni shakl beriladi. Keyin uni shu sovutib, bu tayyor bo'lganini suv bo'yab, oxirida uni kesiladi. Korxonangizda yillik quvvat qancha? Men bu prinsipda qarz bo'yicha. Bizda hozirgi kunda 50 million metr oyligi. Bu pulga chaqqanda qancha bo'ladi? Pulga chaqqan 1 million dollar. 1 million dollar. 1 oy. 1 oy. Bu ya'ni kengaytiramiz, orqada xudo xolasi, ya'ni yenga bizda oborudimlar kelyapti. Bizda asosiy umumiy mahsulotlar plintus, uni aksessuarlari, uy jihoz, dekorativ boy ko'rganingizda. Kelgusida ish o'rinlarini kengaytirish, yangi qo'shimcha liniyalar ochishni rejalashtiryapmiz. Korxonada 150 ta xodim ishlaydi. Xodim ishlaydi. Bizda qurilishlar davom etyapti. Ko'p kengayapmiz, xudo xolasa 250-300 ta odamga chiqadi. Mana biz boya ko'rdik, granullar juda nihoyatda ko'p ekan, balki kelgusida o'shlarda ayrimlarini balki 50% gacha o'zingiz qayta ishlash yo'liga qo'yishni o'ylab ko'rgandingiz? Bizda hozir yangi loyihamiz bor. Hozir 90% mahalliylashtirish, qolgan 10%ini ham mahalliylashtirish rejamizda bor. Hozir yangi joyda qurilishlar ketyapti. Bular ham ana bilsangiz agar jaluzilari, bu aksessuarlari, karnizlari. Buni biz ishlab chiqa olamiz, buni talabga qarab. Talabga qarab. Eksportga qayerga ketyapti bu? Bu ichki bozor. Ichki bozor faqat. Ichki bozor. Bu tadbirkorlikni nimadan boshlagansiz? Birinchi soda ishiga kirdik. 2006-yildan keyin shu sotib chet eldan olib kelib, shu narsa o'zimiz ishlab chiqarsa bo'ladimi deb ishlab chiqarishga kirdik. Mana shu korxonani qurish uchun necha pul sarmoya tikkansiz? 3600 dollar tikdik. Bu yer shaxsiy mablag'i. Shaxsiy mablag'. Va qancha muddatda buni chiqarib olishni rejalashtirgansiz? 10 yilda chiqaz olardim. Farg'onaliklar o'zi tadbirkor xalqda, Hasan aka. Statistik ma'lumotlarga qaraganda O'zbekistonda eng tadbirkorlik rivojlangan va tadbirkorlik muhiti yaxshi bo'lgan hududlar Namangan, Andijon va Farg'ona hududlari kirar ekan. Nodir aka, nima deb o'ylaysiz? Nimaga aynan vodiyliklar tadbirkor xalq? Bu xalqi mehnatkashligi, zehni har bir sababchi bo'lsa kerak deb o'ylayman. Mana bu texnikalar, texnologiyalarni ko'ryapmiz. Bular qaysi davlatdan keltirilgan? Turkiya davlatidan keltirilgan. Bu yerda ikki xil firma bor, Dersan bilan Takinsan firmasi. Bu 100% avtomatlashtirilgan jarayon bu. Bu yerda operator o'tiradi. Faqat bir kishi boshqaradi. Bir kishi boshqaradi, ikki kishi yordam berib turadi. Qolmagan yumkislarni to'liq turadi. Kerak xomashyo bilan. Bu texnikalarni ishlatadigan odam bormi? Bitta bor, operator o'tiradi bu yerda. Shu bir rejimga qo'ygandan keyin qolgan hammasi avtomatik tarzda ketadi. Ya'ni o'zini-o'zi boshqaradi. O'zini boshqaradi. Demak, kukun shaklida bu yoqqa keladi, keyin grabula shaklida chiqadi. Kukun shaklida keladigani bor, yoq shaklida keladigani bor. Demak, o'zining xususiyatiga qarab, turli qarab, bu har bir misol uchun bu yerda 6 ta, tepada 6 ta idish bor. Idishlari bor. Shunga kerakli xonasholarni solamiz.
bu yerde resept yazgandı. Kaysa kançı salışını bu avtomatik başlıyordu. Nodir Qobilovich, kelgusidagi rejalaringiz haqida ham ikki og'iz so'zlab bersangiz. Biz kelgusi rejalarda bu yerda mana yangi sex qurdik. Bu yerda polipropilendan plastikat, ya'ni kalsit kompaund mahsulotini chiqarishga mana hozir oborudovaniya kelgan. Endi faqat chet eldan mutaxassislarni kutyapmiz. Karantin sababiga ko'ra, ayrim sabablarga ko'ra ular kelisha olmayapti. Hozir kelsa ishni boshlaymiz degan umiddamiz. O'zi karantin vaqtida tovarlaringizni sotish imkoniyati bo'ldimi? Bo'ldi. Imkonni yaratib berishdi. Soliqlardan haqqi nima? Soliq to'lamaymiz yo'q hozir. Shunaqa soliq to'lanmaydi, to'g'rimi? To'lanmaydi. Endi nisbatan to'lanadi, u asosiy to'lanadi. Qo'shilgan qiymat solig'ini to'laysiz. Qo'shilgan qiymat solig'ini biz to'laymiz, qachonki biz o'zi ishlab chiqazgandan ustiga qo'ygan foydasini to'laymiz. Kirgan mahsulotdan to'lamayotganda. Qo'qon erkin iqtisodiy zonasiga yana bir muhim obyektga keldik. Bu yerda un ishlab chiqariladi. Umuman sharqda, O'zbekistonda non va non mahsulotlari albatta juda muhim ahamiyatga ega. Mana hozir biz ko'rib turgan bu moslamalarda, büyük moslamalarda bug'doy saqlanadi. Shu korxona rahbari Ahrorjon Usmonov. Ahrorjon Xormay, bu yerda qancha turadi bug'doy? 6000 tonna bug'doy saqlanadi. Har bittasi 2000 tonnadan hisoblanadi. Bir oylik zaxiramiz bo'ladi. Turkiya davlat texnologiyasi. Nimaga aynan Turkiyani tanlagansizlar? Bu bug'doyni yanchishda, buni ko'proq koeffitsientini olishda bizga qo'l keldi bu texnologiya. Bundan biz ko'proq yaxshi sortini, birinchi sort, oliy sortlarni olishda shu Turkiya texnologiyasidan foydalanib kelyapmiz. Turkiyaning qaysi kompaniyasi bilan ishlaysiz? Genç Tigerman kompaniyasi bilan. Shartnomamiz. Sizlarda bu yerda ko'rib turganimiz bu Admiral un ishlab chiqarish korxonasi va bu yerda S Group. Bu o'sha bir nechta muassislar ochgan va ularning ismi S'dan boshlanadi. Men hozir kooperatsiya to'g'risida gapirmoqchiman, Ahrorjon. Bug'doy adashmasam Qozog'istondan keladi, to'g'rimi? To'g'ri. Qozog'istonning bug'doyi shirinroq, chunki bu yerda bagara lalma joylarda bo'ladi, sug'orilmaydi degan. Havo iqlimi yaxshi bo'ladi, bug'doy kuyib ketmaydi. Havo yaxshi, juda issiq o'lkalardan olmaymiz. Qozog'istonning qaysi joylari bilan ishlaysizlar? Qozog'istonning Kostanay, Karaganda degan joylaridan olamiz. Bu yerlarda bug'doyi yaxshi pishgan bo'ladi. Mana hozir ko'rib turibsizlar, Admiral Elite mana shunday. Bu adashmasam birinchi nav, bu esa oliy nav. Bug'doy mana bugun shular O'zbekiston dasturxonligiga yetib va nafaqat O'zbekiston adashmasam, yuring ichkarini ishlab chiqarish ko'raylik. Sizlar Afg'onistonga ham chiqarasizlar? Qo'shni davlatlarga ham eksport. Qaysi davlatlarga bor? Afg'oniston davlatiga eksport yo'lga qo'yganmiz. Hozirgi kungacha 3 million dollargacha eksportda shu yilni boshidan. Yilni boshidan shu avgust oyigacha 3 million dollargacha eksport qilib bo'ldik. Afg'onistonga. Yana qaysi davlatlarga eksport qilasizlar? Hozir Tojikiston bilan shartnoma yo'lga qo'yyapmiz. Tojikiston bilan ham boshlaymiz. Endi O'zbekistonni qaysi joylarga, yana Afg'onistondan tashqari, Farg'onadan tashqari qaysi joylarga yetkazasiz? Farg'onadan tashqari Toshkent, Surxondaryo, Voha taraflarga, Navoiy, Surxondaryo, Qashqadaryo taraflarga ham biz jo'natamiz vagonlarda. Qanday yangiliklaringiz bor? Ko'rsak bo'ladimi? Marhamat. Bu g'oz qayerga yuklashyapti buni? Buni hozir Andijonga yuklashyapti. Andijonda, Farg'ona, Namangan, Olmaliq, Sirdaryolarga ham boradi fuqaralar. Yana ko'rdim, hozir temir yo'lda ham yuklashyapti. U qayerga ketadi? Temir yo'lda yuklashtirganlari Surxondaryo, bir uzoq joylarga, Navoiylarga, Qoraqalpog'iston, shu taraflarga jo'natamiz. Ahrorjon, Afg'onistonga qaysi yo'nalish bo'yicha jo'natasiz? Afg'onistonga biz Surxondaryo, G'ayraton bilan jo'natamiz. Mozori Sharifgacha boradi Afg'onistonga. Bu juda muhim, chunki bilasizmi, bu O'zbekistondagi so'nggi 4 yil ichida tashqi siyosatida ochiq eshiklar siyosati va Afg'onistonga biz bugun ishonchli hamkor, Markaziy Osiyodagi yana bir bizning sherik do'st mamlakat sifatida, biznes partner sifatida qaralishi, chunki biz ilgari tasavvur qila olmasdik qo'shni davlatlarimizga biz uni eksport qilishimizni. Mana Afg'onistonga borishi, Tojikiston, yana qayerga qilasiz eksport? Yana Qirg'iziston davlatlariga ham eksport qilyapmiz. Kooperatsiya hamkorlik boshlanganda, Ahrorjon, mani ko'zimni oldiga Yevropa ittifoqi keladi. Qanchalik Yevropaliklar bir-biri bilan aql integratsiya qiladi. Va bugun biz ham mana hozir aytayapsiz, Afg'oniston, Qirg'iziston, Tojikiston. Biz masalan Qozog'istonda bug'doy undan zo'r bo'la olmaydi. Rossiya bilan Qozog'iston bug'doy yurti, to'g'rimi? Lekin uni qayta ishlash mana Turkiyan texnologiyasini olib kelib, mana 6 qavat, 7 qavatli binolarni qurish, bu yerda mehnatkash xalqni ishlatish bizaga xos. Yoki mana Afg'onistondagi iqtisodiy muammolar tufayli, urush bo'lgan tufayli ularda un ishlab chiqarish bu darajada yo'q va biz Afg'onistonda ham ko'p millionlar aholisi bor. Bugun yetkazilishi bu mintaqada haqiqatan do'stlik,
ahillik, birodorlik ve o'sha biznes muhitini shakllantirishga yordam beradi. Men o'ylaymanki, O'zbekistonga mana shu 4 yilgi oxirgi siyosatda, tashqi siyosatda bo'layotgan o'zgarishlarda mana shunday korxonalar bunyod bo'lyapti. Yuring bir ishlab chiqarish ko'rsating, qaysi jihatlari boshqa texnologiyalardan farq qiladi. Biz hozir kelgan joy bu shu un ishlab chiqarish korxonasini bütün aqli, bütün texnologiyalari mujassam bo'lgan joy va boshqaruv pulti. Biz hozir mana shu texnologiya gapirib berish bo'lsa, bosh texnolog Ravshanjon akadan iltimos qilamiz. Ravshanjon aka, ko'rib turibmiz, juda murakkab qurilma, bir necha qavatli. Buni ishlash tamoyillari qanday, protokoli? Bug'doy qabul qilingandan keyin tozalanib, yuvilib, dam og'izdirib, undan keyin yanchish bo'limiga bug'doy kirib keladi. Kirib kelingandan keyin birinchi bug'doy yanchilgandan keyin havo pnevmatika yo'li orqali 5-chi etajimizga eng yuqori etajga chiqib, undan eleklar bilan mahsulotni o'zini o'lchamlariga qarab sistemalarga taqsimlanadi. Oxiri un bo'lish tayyor mahsulot bo'lib chiqishiga qadar ezilib, elanib, ajratilib, mana shunaqangi jarayonlardan o'tib boradi. Mahsulotimiz sifati eng yuqori bo'lgan mahsulotlardan, eng yuqori raqobatbardosh bo'lgan mahsulotlardan. Mana bu boshqarish sistemamiz eng oxirgi raqamli texnologiyalardan. Raqamli texnologiyalardan bo'lgandan keyin dunyoni istalgan nuqtasidan boshqara olamiz buni. Sistema ana shundaqangi murakkab va mukammal tashkil qilingan. Mana hozir men 6 ta qavat yurib chiqdim-da, Ravshanjon aka. Bitta ham odam ko'rmadik. Mana shu texnologiyani, buni ishlash prinsiplari qanday va bu yerda IT texnologiyalar qanday qo'llaniladi? Iloji boricha odam ishlamaydigan holatda hammasi bitta nuqtadan, ya'ni mana shu boshqaruv pultidan bir kishi o'zi boshqarib tura oladi. Bu o'sha texnologiyamizni yana bir bor isbotiki, eng oxirgi texnologiyalarda, eng oxirgi avtomatlashgan jarayonlar qo'llaniladi. Bu 24 soat ishlaydi. 24 soat to'xtamasdan uzluksiz ishlab chiqarish davom etadi. Umuman o'zi texnologiya to'xtash mumkin emas. Uni ishlab chiqarishda texnologiya uzluksiz to'xtamasdan ishlaydi. Bu degani 24 soat 7 kun haftasida haftasi, oyiga 30 kun, yiliga 365 365 kun bizniki faqat mehnatda. Bu albatta ishlab chiqarishda inson sog'lig'ini muhofazasi bilan ham bog'liq bo'lsa kerak, to'g'rimi? Albatta. Biz insonni sog'lig'ini xavfsizlik yuzasidan birinchi o'ringa qo'yib, texnologiyani biz barpo qilganimizda mana shu so'rovni biz eng birinchi darajaga qo'yamiz. Va bu ishlab chiqarganimizda biz albatta shu narsaga erishdik. Mana ko'rgan bo'lsalaring, birorta chang yo'q, yo boshqa yo'q. Buni albatta muhim jihatlari shuki, atrof ekologiya muhit ta'sirash va hatto o'sha bu mayda zarrachalar havoda uchirgan parchalar insonning havo yo'llariga tushib, o'pkasiga va sog'lig'iga yomon ta'sir qilmasligi uchun qilingan. Mana shunday zamonaviy texnologiyalarda bugun O'zbekistonda mum ishlab chiqarilyapti. Rahmat sizga, sog' bo'ling. Mana hozir ko'rdinglar, tayyor un mahsuloti tushdi. Yigitlar, hormanglar, sizlarga katta rahmat. Lekin mana shu oppoq un bo'guncha kukun darajasida oddiy bir bug'doy 3 kilometr yo'li bosib o'tadi. 3 kilometr balon pastidan tushib, so'ng tayyor un bo'ladi. So'ng yana yo'l bosib Toshkentga boradi, Surxondaryoga boradi, Afg'onistonga boradi, Qirg'izistonga boradi va odamlarning uyidagi dasturxonga non bo'ladi, non mahsuloti bo'ladi. Ishlab chiqarish jarayoni juda ham og'ir, o'ziga xos. Lekin bugun biz mana shu ishlab chiqarishni rivojlantiryapmiz. Zanjirlar paydo bo'lyapti. Kooperatsiya bo'lyapti, davlatlararo hamkorlik bo'lyapti, mintaqalar bir-biriga yaqinlashyapti, odamlarning migratsiyasi bo'lyapti. Bu zamonaviy olamning mana shunday bir nima desak bo'ladi, jarayonlari. Mana shu zamonaviy olamning ehtiyojlari, mana shu chegara bilmas harakatlar va odamlarning harakati, migratsiyasi bugun ajoyib-ajoyib mahsulotlarni yaratyapti. Farruh aka, mana hozir endi ko'rsatuvimiz deyarli yakunlandi deb qoldi. Ochig'i biz bir kun davomida shuncha narsa ko'rib juda hayratdamiz. Va biz bitta shu Qo'qondagi iqtisodiy zona hududi misolida qancha joylar yaratish mumkinligini, qancha mahsulot ishlab chiqarish mumkinligini va odamlarga, jamiyatga, davlatga qanday foyda keltirish mumkinligini ko'rdik. Qo'qon iqtisodiy zonasi nafaqat Qo'qonga, nafaqat Farg'onaga, balki O'zbekistonimizga nima beradi? Bugungi kunda bizning Qo'qondagi iqtisodiy zonamizda umumiy qiymati 280 million AQSh dollari bo'lgan 85 ta loyihamiz joylashtirilgan. Bugungi kunda mana shu 85 ta loyihalardan 43 ta loyihamizni foydalanishga topshirganmiz. Ya'ni mazkur loyihalarimiz davomida ishlab chiqarish jarayonida bugungi kunda biz 7 oyligimizda 900 milliard so'mlik avion mahsulot ishlab chiqardik. Shundan 20 million AQSh dollari eksport qilishga erishdik.
Bu yıl oxiri gacha qancha bo'ladi? Endi biz hozir shunaqa hisob-kitoblarimiz borki, 9 oylik natijasi bo'yicha bir hisob-kitob qilganmiz. 9 oy natijasi bo'yicha biz hozir 50 ta korxonamiz ishga jami 50 ta korxonamiz yana 7 ta qo'shiladi-da. 9 oyda 1 trillion 200 milliard so'm mahsulot ishlab chiqaramiz va shundan 25 million dollar eksport qilishga erishamiz. Endi biz bu hisob-kitobni qilganmiz, yil oxiri bo'yicha biz 2 trillion mahsulot ishlab chiqaramiz-da. Tasavvur qiling, yil oxirigacha Qo'qon iqtisodiy zonasida 2 trillion so'mlik mahsulot ishlab chiqarish shundan 35 million dollar eksportga erishamiz. Va qolgan mana hozir aytib o'tdim yuqorida qolgan loyihalarimiz 2021 yilda birinchi yarim yillik oxiri bo'yicha ishga tushadi to'liq hammasi. Unda biz nimaga erishamiz? Biz shunda 85 ta loyiha ishga tushgandan keyin biz Qo'qon erkin iqtisodiyotida 10 mingta yangi ish o'rni yaratamiz. Shunda hozircha qancha hozircha? Hozircha biz 2550 nafar yaratilgan. Bu 7 oyligimizda. Endi shunda biz 10 ming ish o'rni yaratamizda. Shundan biz ishlab chiqarishda 4 trillion 200 milliardga olib chiqmoqchimiz. Shundan biz 150 million dollar ishlab chiqargan mahsulotimizni eksportga yo'naltirmoqchimiz. Va mana kuni kecha muhtaram prezidentimiz Farg'ona viloyatiga tashrifida berilgan topshiriqlarning ijrosi yuzasidan Beshariq Tojikiston bilan chegara hududimizda erkin savdo zonasi tashkil bo'lyapti. Savdo zonasi ishga tushirish munosabati bilan shu Qo'qon erkin savdo zonasida ishlab chiqarilgan mahsulotlarni hammasini bozorini qilmoqchimiz biz. Shularni hisob-kitob chiqqanimizda biz ishlab chiqargan 4 trillion 200 milliard so'm mahsulotdan kamida 200 million AQSh dollari eksportga yo'naltiramiz. Bu o'z-o'zidan tadbirkorlarimizni qo'llab-quvvatlash, eksportga yo'naltirish va iqtisodiyotimizni ko'tarish, Farg'ona viloyatining iqtisodiyotini ko'tarishga bevosita xizmat qiladi. Buni yana bir yaxshi jihati shundaki, O'zbekistonni yopilgan chegaralar ochilib, qo'shni davlatlar bilan hamkorlik bo'lsa bu do'stlik bo'ladi. Bordi keldi bo'ladi. Hududandachilik bo'ladi. Bizda integratsiya jarayonlari xuddi mana Yevropada xohlasimiz keladi, Yevropa ittifoqi. Ha. Chegaralari ham yo'q, bir-biridan o'tib ketadi. Qo'shimcha qiymat paydo bo'ladi, yangi ish joylari paydo bo'ladi va juda ajoyib mana raqobatbardosh mahsulotlar. Bitta shuni misolda ko'rishimiz mumkin. Velosiped fabrikasini ko'rdik, qarang. Bugun velosiped fabrikasi bo'yicha aytamiz, mana 11 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqarilyapti. Bu nima degani? Odamlar bugun pandemiya sharoitida mashina emas, ko'proq o'zi velosipedga ishqiboz bo'lyapti. Yana bir muhim yechim, bu mana ko'rdik, biz ilgari ko'p mana shu ayniqsa yosh oilalar, endi bugun oilalar, onalar pampersiz tasavvur qilib bo'lmaydi bolasini katta qilishni. Shu narsa ham chetdan kirmayapti-da, O'zbekiston o'zimizda ishlab chiqarilyapti. Buni Qo'qon iqtisodiyotida ishlab chiqarilyapti. Hozir yuqorida to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, bizni mana hozir yuqoridagi korxonalarimizga tushishi misol uchun yuqori qiymatdagi yuqori sifatdan mahsulot ishlab chiqarish asosiysi bu qo'shimcha qiymat yaratiladi. Bu bevosita byudjetimizga kamida har oyda qo'shimcha 4 milliard 4.5 milliard so'm byudjetga tushum degani. Mana bugungi kunda holatimizda hozir har oyda o'rtacha hisobda 2 million dollar 2 milliard so'mlik qo'shimcha qiymat yaratib beryapmiz hozirgi kunda, bugungi kunda. Misol mana qolgan loyihamiz ishga tushib, holatimiz kengaygandan keyin biz hozirgi yaratilayotgan qo'shimcha qiymatimizni 6 milliard so'nggacha oyiga ko'tarishimiz imkoniyati bor. Bir oyga? Bir oyda. 6 milliard. 6 milliard imkoniyatimiz bor. Shu yaratish jarayonida mana Turkiyada juda mashhur bor Gebze iqtisodiy zonasi, to'g'rimi? Adashmasam 25 milliardgacha. Biz u yerda bordingiz, ular keldi. Mana shu bizga ularni ham tajribasini gapirib bering. Sizlar ulardan nimalar olishingiz mumkin? Mazkur so'z aytgan Gebze sanoat zonasi bo'yicha muhtaram prezidentimiz 2019 yil 14 sentyabrda Qo'qon erkin savdo tashkilotlari jarayonida biz faoliyatimizni o'rganib baho berishgan. Shunda bizga qo'shma topshiriq bo'lganki, Qo'qon erkin savdo zonasini yana ham takomillashtirish bo'yicha bizga menga topshiriq bo'lgan Turkiya Respublikasiga borib, Gebze iqtisodiy zonasini o'rganib, shuni bu yoqqa tajribasini tatbiq qilish bo'yicha. Biz bordik, o'rgandik, u yerdagi ishlab chiqarish jarayonlari, ular tajribasidan kelib chiqib, hozirgi kunda mana Qo'qon erkin savdo zonasini takomillashtirish bo'yicha bugungi kunda prezidentimiz qarorlari loyihasi muhokamada 1-2 oyda chiqib qoladi. O'shanda har bir bandi xuddi o'sha Gebze sanoat zonasidagi yaratilgan imtiyozlar bizga berilyapti. Shunga qo'shimcha, hozir yuqori ta'kidlaganimdek, Beshariq zonasidagi hududidagi Andarxon post hududida erkin savdo zonasini tashkil qilish bo'yicha shu qarorga u ham ikkinchi band bo'lib kiryapti. Bu Qo'qon erkin savdo tadbirkorlarni juda ham ruhlantirgan. Sababi bizda misol uchun ba'zi bir mahsulotlarni eksport qilishgacha qiyinchiliklar tug'diryapti. U bozor qurilgandan keyin ochiq har bir ishlab chiqargan mahsulotimiz to'g'ridan to'g'ri xorijiy nimaga Tojikistonni chegarasiga ochiq joyga olib borganimizdan keyin shu yerda hech qanaqa to'siq eksportga yo'naltiramiz. Ya'ni bu qaror bilan bizga Qo'qon erkin savdo zonasiga qo'shimcha yana hozir yuqorida ta'kidladim 150 million dollar eksportga yana qo'shimcha 100 million dollar qo'shimcha majburiyat yuklaydi va biz xudo xohlasa keyingi yil oxiriga 250 million dollar eksport qilishga harakat qilyapmiz. Turkiyaning
Xitoyning erkin iqtisodiy va savdo zonalari o'z a'zolari uchun tovarlar va xizmatlar eksportini osonlashtirishning maxsus tartibga solish rejimiga ega. Erkin zonalar sanoat va tijorat faoliyati bilan shug'ullanuvchilarga mamlakatning boshqa hududlariga nisbatan savdo va eksport hajmini oshirishning yanada qulay va moslashuvchi muhitini taklif qiladi. Ular faoliyati eksportga yo'naltirilgan investitsiyalar va ishlab chiqarishni rag'batlantirish, to'g'ridan-to'g'ri xorijiy investitsiyalar hamda zamonaviy texnologiyalarning kirib kelishini jadallashtirish, korxonalarni eksportga yo'naltirish va xalqaro savdoda mehnat salohiyatini mustahkamlashni yanada rivojlantirishga qaratilgan. Shulardan biri Kujael shahrida 2002-yili tashkil qilingan Gebze sanoat zonasidir. Bu yerda ishlab chiqaruvchilar hamda investorlarga tayyor ofislar, omborlar, ochiq maydonchalar, ijaraga yoki sotishga mo'ljallangan ishlab chiqarish binolari hamda barcha zarur infratuzilmaga ega bo'lgan yer maydonlari taklif qilinadi. Ushbu texnik muassasalarda elektr, suv, gaz, oqova va suvi hamda aloqa tizimi mavjud. Shuningdek, Gebze sanoat zonasida tadbirkorlarga qurilish xizmatini ko'rsatish, texnik xizmat ko'rsatish, IT xizmatlar, sug'urta, mahsulotlarni yuklash, mahsulotlarni tushirish, omborxonalar, konsal xizmatlari, xususiy qo'riqlash xizmatlari va konferensiya obyektlari singari ko'plab qulayliklar yaratilgan. Bugun dunyodagi dastlabki 500 ta yirik sanoat korxonasining 64-tasi va ikkinchi 500 ta yirik sanoat korxonasining 39-tasi Turkiya davlati hududida joylashgan bo'lib, ularning aksariyati aynan Gebze sanoat zonasida faoliyat yuritadi. Bu korxonalar asosan oziq-ovqat, kimyo, elektrotexnika, plastmassa, metallurgiya, mashina sozlik ishlab chiqarishi faoliyati bilan shug'ullanadi. Mamlakat eksportining qariyb 10% mazkur sanoat zonasi hissasiga to'g'ri keladi. Yana bitta sizga bitta gap aytmoqchi edim men. O'zimning fikrimda mana. Mana agar Xitoy davlatini rivojlanish, Koreyani olib qaraydigan bo'lsangiz, ularda birlamchi o'zini mamlakatning eshigi ochib, mana shunaqangi zamonaviy texnologiyani olib kelish bo'lgan. Qarang, bir un zavodda bo'ylaydiki, unni shunday maydalasa tegirmonda un chiqadi, yo'q. Un olib, kukunga bo'guncha, o'sha issiq haroratdan pastga o'tguncha 3 km yo'lni bug'doy bosib o'tar ekan. Bir oddiy bug'doy, zarrachadek bug'doy 3 km bosib o'tadi. Lekin buni nima tufayli qilish mumkin? Faqat zamonaviy texnologiya tufayli qilish mumkin. Zamonaviy texnologiya yaratib berilgan imkoniyat. Va bug'doy sifatli bo'lib kuyib ketmasligi kerakki, iste'molchi borganda uni dasturxonida o'sha bo'rsilab turgan non va non mahsuloti bo'lishi kerak. Bu yo'lni bosib o'tgan Xitoy ham, Koreya ham, masalan, Turkiyaning o'zi ham va juda muhim narsa bu mamlakatga o'sha valyutani olib kelish. Chunki valyuta kerak iqtisodiyot uchun. Va bugun bu narsa ko'ryapmizki, O'zbekiston ham mana shu mamlakatlar yo'ldan borib bu albatta tez bo'lmaydi, ma'lum vaqt kerak, ma'lum o'zgarishlar kerak, dunyo qarashimiz o'zgarish kerak. Shuning uchun men aytmoqchi edimki, mana bugun hududingiz necha gektar? Va yana mana hozir televizordan foydalanib aytishingiz mumkin, siz qancha tadbirkorga yer bera olasiz va tadbirkorlar uchun nima taklif qilgan bo'lar edingiz? Bugungi kunda biz erkin iqtisod zonamizga 709 gektar yer maydoni ajratib berilgan. Bu 709 gektar yer maydoni 100% bugungi kunda infratuzilma bilan ta'minlangan. Ya'ni nima? Yuqori kuchlanishli 110 kilovoltlik stansiya qurilgan. Temir yo'l mavjud. 4000 kubalik ikkita katta rezervuar qurilib bitkizilgan. Suv va oqova suv tarmoqlari 100% ta'minlab berilgan. 2 zanjirlik 10 kilovolt tarmoq tortib berilgan. Bu har bir Qo'qonlik iqtisod zonasidagi tadbirkorni bo'linish chegarasigacha, ya'ni eshigining tagigacha olib kelib berilgan. Bu ulardan foydalanib bugungi kunda bizda 50-12 gektar bo'sh yer maydon mavjud. Bu mavjud yer maydonimiz 100% kommunikatsiya bilan ta'minlangan. Shu sababli hozirlik biz tadbirkorlarga tavsiya qilgan bo'lardik. Marhamat, bizning erkin iqtisod zonamizda soliq, bojxona imtiyozlari berilgan. O'z ishlab chiqarishlarini kelib bizga murojaat qilib, biz yer qanchadan berasizlar? Misol uchun hozirgi kunda loyihasining qiymatidan kelib chiqib, loyihani investitsiya summasidan, ishlab chiqarish jarayonidan, texnologiyasidan kelib chiqib yer beramiz. Yo, mana yer necha pundan berasizlar? Turkiyada 500 dollar ekan bir kvadrat. To'g'ri ta'kidladingiz, Turkiya Respublikasi erkin iqtisod zonasida bir kvadrat yer maydoni 500 dollar minimum raqam halqa bor. Minimum, lekin minimum. Gebzeydan tashqarida undan qimmat. Undan qimmat. Gebzeyda imtiyoz bo'lgani uchun 500 dollar. 500 dollar. Bizda qancha? Bizda 0 qilib 1 so'msiz beramiz. Pul pul nima? Hech qanaqa pul yo'q. Buni loyihasi kuchli bo'lishi kerak. Loyihasi kuchli bo'lishi kerak. O'zining talabi bor. Lekin sozoniga mos bo'lishi kerak. Masalan, bu Farg'ona bo'lmasa Toshkent, Namangan, Andijon yo Surxondaryo bo'lsa ham ishlasa bo'ladimi? Ishlasa bo'ladi, lekin bizning bitta tomonimiz bor. Bu Qo'qonlik iqtisod zonasini imuni mashu bizning hududga tanlanishi o'ziga yarasha sababi bor. Ya'ni asosiy sabab bizda Tojikistonda bozor hisobga olingan. Ya'ni Tojikiston orqali Afg'oniston bozoriga yo'l olgan. Sababi yana Eronga chiqishimiz kerak. Eronga chiqmiz. Sababi mana bugungi kunda mana hozir mazkur turgan zavodimiz bir oyda kamida 3 yarim million eksport qilyapti. Ya'ni xuddi shunga o'xshab qolgan tadbirkorlarimiz ham biz asosiy bozorimiz Tojik bilan Afg'oniston bozorini egallab olganmiz. So'ng mana yana bunga qo'shimcha Kamtar Begoyam degan MTC korxonamiz bor. Bu korxonamiz misol uchun ayollar, erkaklar poyabzallari, tapichkalar, kalish mahsulotlari, hatto kalish ham chiqadi bu yerda. Kalish ham chiqadi.
Hayır. Markalishi bilmasdim. Har xil markalish qayer olyapti? Qaysi davlatga ketadi? Kalishda asosan Tojikiston, Afg'onistonga mana bugun kungacha 2 million dollar eksport qildik. 2 million dollar eksport qildik. O'shaning uchun erkin iqtisodiy zonada nihoyatda imtiyozlar keng bo'lgani uchun tadbirkorlarimiz Qo'qon erkin iqtisodiy zonasi bu yerga hududga tanlanishi o'ziga yarasha alohida sababi bor. Bozor uchun, bozor. Bu juda muhim, to'g'ri. Men kecha o'zi internet kirib ko'rganimda o'sha iqtisodiy zonalar qayerda bo'ladi deganda o'sha chegaradosh hududlarda bo'lib ma'lum bozorlar bilan almashish yoki ma'lum bozorlarga ehtiyoj. Mana hali bir e'tibor bergan bo'lsa, velosiped joyga kirganda Muhsinjon aka aytdiki, bizda dedi 10 yildan beri Tojikiston bilan bordi keldimiz bor dedi. Va Lelnabod, u yerdagi boshqa o'sha tumanlarga yoki viloyatga bugun O'zbekistondan velosipedlar eksport qilinyapti va ular xaridorlarini topyapti shu yerda. Shuning uchun bu yerda nafaqat Toshkent muhim bozor, balki qo'shni hudud. Chunki Toshkent bu yerdan 350 km. Uni yo'l kirasi qimmat bo'ladi, to'g'rimi? A, Lelnabod 2 qadam. 50 km. 50 km. Qirg'iziston mana unga nisbatan Toshkentdan ham yaqin. Shuning uchun bunday iqtisodiy zonalarni yaratilishda biz boshqa davlatlardagi bozorni ehtiyojini ham olamiz. Kalish ketyaptimi? Kalish. Skoch ketyaptimi? Skoch ketyapti. Bu juda muhim falsafa va o'ylaymizki, mana shu O'zbekiston biznesda shu falsafaga murojaat qilishi bu O'zbekistondagi tadbirkorlikka bo'lgan mana bugungi imkoniyatlar, O'zbekiston darvozalari ochiqligi va O'zbekiston ham kechirasiz yaqin uzoq bozorlarni zabt etayotganini ko'rsatadi. Men sizga omad tilayman va o'ylaymizki, biz yana preskup bir niyat qilamiz, kelgusi yil balki kelishi sizlarda mana shu yerlar, mana shu berilayotgan yer uchastkalarida juda ajoyib mana farg'onalik tadbirkorlar, O'zbekiston tadbirkorlari kelishsin va o'zlarini sinab ko'rishsin. Chunki biznes bu sinab ko'rish, tavakkal qilish. G'oyadan rastagacha. Bu jarayon uzoq vaqt va mehnat talab qiladigan jarayon hisoblanadi. Har bir g'oyaga ham rastaga borish nasib etavermaydi, afsuski. Hayotni ko'rmasdan g'oya shaklida nobud bo'ladi. Shu sababli ham aynan g'oyaning rastaga borishi uchun aynan mehnat va albatta g'oya egasidan qat'iyat talab etiladi. Biroq g'oyaning aynan rastaga borishi uchun albatta o'sha hududdagi yoki aynan qo'llab-quvvatlovchilar ham muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Biz hozir Farg'ona viloyatidamiz. Bu yerda loyihalar fabrikasi degan markaz ochilgan. Bu yerda yoshlar yoki g'oyaga ega bo'lgan shaxslar albatta o'z g'oyalarini taklif qilishlari va bu g'oyalarni kimgadir sotishi yoki o'zlari amalga oshirishlari mumkin bo'ladi. To'g'ri. Biz kun davomida Qo'qon shahridagi erkin iqtisodiy zona haqidagi, u yerdagi tadbirkorlik ishlari haqida ma'lumot bergan edik. Bular qaysidir ma'noda amalga oshirilgan va mablag' keltirayotgan g'oyalar hisoblanadi. Biroq endilikda yangi g'oyalar shakllanyaptiki, biz ularni qo'llab-quvvatlashimiz va albatta amaliyotga tatbiq etish borasidagi ishlar bilan tanishamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Rahmat. Mana ko'rib turibmiz, biz hozir loyihalar fabrikasi degan markazda ekanmiz. Bu o'zi qanaqa joy? Farg'ona viloyat Milliy bank bo'limi. Bunda demak, biz loyihalar fabrikasini shu bankning ichiga joylashtirganmiz. Bu fabrikamiz nima bilan shug'ullanadi? Bu demak, g'oyadan loyihagacha, loyihadan korxonagacha va korxonani yirik korxona yoki eksportyor darajasiga chiqarish niyatida. Endi albatta har bir g'oya ham loyihaga tushavermaydi yoki har bir loyiha ham korxona bo'lavermaydi. Buning ustida siz aytgandek, demak, ko'p ishlash kerak, ustida ko'p izlanish kerak. Bu bunga demak biz nafaqat shu yosh iqtisodchi yigit-qizlarimiz jalb qilganmiz. Bunga demak biz mana shu Farg'onadagi yirik universitetlardan yosh iqtisodchi olimlarni ham jalb qilib, demak, birgalikda ish oborilyapti. Loyihalar fabrikasini ochilganiga hali hech qancha vaqt bo'lmadi. Hech qancha vaqt bo'lgani yo'q. Lekin shu 2 oy ichida mana shu yerdagi 8 ta yigit-qizlarimiz, demak, hozirgi kunga qadar 46 ta loyihani ishlab chiqishdi. Umumiy qiymatini 178 milliard so'mga hisobladik. Boshqa masalan, loyihalar fabrikasiga kelayotgan g'oyalarni qabul qilib olasizlar, to'g'rimi? Albatta, bu ularning o'zining g'oyasi emas. Bu yer bankni tanlaganimizda demakki, shetga keladigan tadbirkorlar, bankka kelgan tadbirkorlar to'g'ridan to'g'ri bankka kelganda shu bu yerda loyihalar fabrikasi ham bor ekan deb kirib qiziqib, Farg'onaning tadbirkorlari boshqacha. Ya'ni bu bitta tadbirkor bugun loyihani amalga oshirayotgan bo'lsa, miyasida 10 ta yangi loyihasi bo'lib turadi. Demak, o'sha 10 ta loyihasini mana shu yerda kelib aytib, qanday qilib hayotga tatbiq qilishdi, mana shu yerda gaplashiladi. Hozirgi vaqtga qadar realizatsiya qilingan g'oya bo'ldimi?
Albatta, bular ishlagan Nursuq tabiat degan bir yangi loyihasini ishlab chiqib, bular amalga oshib va foyda keltirishni boshlayapti. U loyihalarga mablag' ajratsa bo'ladigan loyihalar deb hisoblaysizmi? Buni tadbirkorni o'zi hal qiladi. Ya'ni kelib ko'rib, o'sha loyiha bunga to'g'ri keladigan bo'lsa, o'shanga ko'z yetadigan bo'lsa, shunga o'z mablag'ini yoki bank kreditiga biz yordam beramiz. Loyihalar fabrikasi butun O'zbekiston bo'yicha har bitta viloyatda bor. Loyihalar bilan tanishsak bo'ladimi? Albatta, marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bo'shmi o'tirsam bo'ladimi? Marhamat, o'tiring. Ismingiz nima? Mening ismim Sadafbek. Sadafbek aka, bilishimcha siz bu yerda menejersiz, to'g'rimi? Shunday. Ishingiz bilan bir tanishtiring. Bizning ishimiz g'oyani loyihaga, loyihani korxonaga, korxonani biz eksportyorga aylantirish. Biz mana shu maqsadni amalga oshirish uchun bosqichma-bosqich o'z mexanizm, yangi mexanizm bo'yicha harakat qilyapmiz shu amalga oshirishga. Endi buni qanday bo'ladi? Bizga murojaatlar kelib tushyapti, tadbirkorlar kelishyapti. Biz hozirgi kunda call centerimiz ishlab turibdi 24 soatlik. Bundan tashqari ijtimoiy tarmoqlarda Telegram botimizda murojaatlar kelib turadi. Hammasi bo'lib bugungacha 100 dan ortiq murojaatlarimiz bor. Biz mana shu murojaatlarni ko'rib chiqib, agar g'oya bo'lsa, uni harakat qilyapsan, konsultantlarimiz bor loyihaga aylantirishga. Bu loyihalardagi masalan kelib chiqishi mumkin bo'lgan yoki munozara qilish kerak bo'lgan muammolarni viloyat hokimligining tashabbusi bilan biznes chat tashkil qilingan Telegramda u yerda barcha mutasaddilar kuzatib borishadi. O'sha yerga biz o'zimiz murojaatimiz, savollarimizni joylaymiz, muammolarimizni joylaymiz. Biznes chatda o'sha mas'ul xodimlar unga o'z munosabatini bildiradi, yechimini ko'rsatadi. Shunday qilib hozirdagi bugungi kungacha 46 ta loyihaviy taklif ishlab chiqdik. Sevaropa, sizda qanaqa loyiha bor? Chiqindilarni biz qayta ishlab turib, ulardan biz foydali mahsulotlar ishlab chiqarishda qo'llashimiz mumkin. Aytib oladigan bo'lsam, masalan, turli xil xlopcha donacha shakldagi yarim tayyor xomashyo ishlab chiqariladi va bu yarim tayyor xomashyodan biz asfalt yotqizishda foydalanishimiz mumkin. Masalan, asfaltni xizmat qilish muddati 7 yil deb belgilanadigan bo'lsa, buniki 2 barobar ko'p, ya'ni 14 yil xizmat qiladi. Qanday sinab ko'rganmisiz bu narsani? Yo'q, sinab ko'rmaganman. Jahon tajribasini agar biz tahlil qilib oladigan bo'lsak, har birta tahlil natijasi asfaltda bu asfaltni mustahkamligini, keyin suvni, namni o'ziga teng shimib olishini dalolat beryapti. Qaysi mamlakat shundan foydalanadi? Birinchi o'zi bu narsani Hindiston ishlab chiqargan. Hindiston o'zi ishlab chiqarib, o'zini o'sha hududlarda asfalt yotqizishda foydalangan bo'lsa, undan keyin bu g'oya Germaniyaga ketgan va Germaniya o'zini yo'llarini ushbu mahsulotdan foydalanib yotqizgan. Qancha mablag' kerak bu g'oyangiz amalga oshirish uchun? 254 million. 254 million. Kimdir sotib oldi g'oyangizni? Yo'q, hali bular ham hali hech kim sotib olgani yo'q. Nimaga unaqa sotib olmayapti deb o'ylaysiz? Endi bilmadim, balki bu loyiha bizni hudud uchun yangi bo'layotgani uchun bu loyihaga o'zini sarmoyasini qo'yadigan odam hali topilgani yo'q. Sizda qanaqa loyiha bor? 15 tadan ortiq loyiha taklifda ishlab chiqdim. Bulardan ikkitasi qabul qilindi. Viloyat hokimligi nimasida tumanlardan tashabbuskorlar chiqdi. Bu birinchisi pistachilik plantatsiyasini tashkil qilish. Ikkinchisi ikkita tumanimizda bog'lar ko'p bo'lgani uchun shu tumanda o'simliklarni agro himoya qilish kompleksi. Aytaylik, bironta yosh loyihasini ishlab chiqdi, loyihasini tadbirkor olmoqchi, shu loyihasini realizatsiya qilmoqchi. Yoshga qanaqa foyda bo'ladi bu? Kelajakda rejamiz bor albatta, loyihalarimizni sotish, tadbirkorlarga sotish rejamiz bor, lekin hozirgi kunda endi ishni yangi boshlaganimiz uchun biz hali sotmayapmiz, shunday taqdim qilyapmiz. Shu yerda hozir qo'shimcha qilsam bo'ladi, biz hozir masalan hech qanday mablag' evaziga ishlamayotgan bo'lsak ham biz o'zimiz qilinayotgan mehnat haqiqatda ma'lum bir hududda gullaganini ko'ryapmiz-da. Demak, bizning mehnatimiz bu yerda behuda ketmadi. Ma'lum bir hududni rivojlantirishda biz o'zimizning hissamizni qo'shyapmiz. Demak, biz bu yerda mag'rurlanishimiz mumkin. Bizning mehnatimiz qayerdadir qaysidir insonlarning talabini to'g'ri qondiryapti. Qanaqa tasdiq yo'q. Men tasavvur qila olmayman. Masalan, g'oyani tekinga berish, masalan, chetda ham to'xtab turing. Chetda ham shunaqa tushuncha bor, crowdsourcing bor. Crowdfunding, crowdsourcing degan tushunchalar bor. Crowdsourcing bu masalan har xil joylardan g'oyalarni kelishi va u g'oyalar albatta sotiladi, tekinga berilmaydi. To'g'ri, gapingiz to'g'ri. Bitta narsa bor, investitsiya haqida gaplashyapmiz. Eng katta investitsiya deyiladi, bu insonning o'ziga, bilimga berilgan, ya'ni aqliy investitsiya deyiladi. Biz mana shunchaki berib qo'yapmiz degan gapni ayta olmaymiz, chunki rahbariyat tomonidan biz doimiy e'tibordamiz. Mana misol uchun bo'lgan gap, bir hafta bo'lmadi,
viloyat hokimi tomonidan eng yaxshi 5 ta loyihachilardan men o'zim 20 million so'm qolgan yana 4 nafar konsultantimiz 10 million so'mdan pul mukofotlandi. Shunisini aytish kerak edi-da. Bu shunchaki loyihani sotish uchun emas, bu bizning umumiy viloyat uchun eskirgan avtomashina shinalarini qayta ishlab, ulardan sintetik neft olish, uglevod qoldiqlariga aylantirib, ularni gazon qoplamalari uchun, sport yo'laklari uchun xomashyo sifatida ishlatish. Bugungi kunda O'zbekistonda millionlab avtomashina shinalar ishlab chiqariladi va xuddi shunchasi iste'moldan chiqariladi. Va iste'moldan chiqarilgandan keyin ular asosan o'sha korxonalarga ham muammo va aynan yoqib yo'q qilinadi, ekologiyaga ham muammo. Uni qayta ishlash orqali alohida metallomini, simini alohida i o'zini aytaylik o'sha uglerod qoldiqlarini alohida qilib xomashyo sifatida ishlatishni yo'lga qo'yish loyihasi. Qancha mablag' talab etiladi? 150 ming dollar. Xitoyda xuddi shunaqa shinalarni qayta ishlash texnologiyasi mavjud. Masalan, olaylik, siz yo'llar to'g'risida gapirdingiz, to'g'rimi? Yo'l. Sizniki chiqindilarni qayta ishlagan shaklda, o'sha avtomashinalar shinalarni qayta ishlash. Shinalarni qayta ishlagan shaklda anaqa yo'llarda foydalanish, yo'lakchalarda foydalanish. Shinalarniki bir-biri bilan bog'liq bo'lyapti. Chiqindi qayta ishlash deylik, masalan. Tadbirkorga nima kerak? Asosiysi foyda kerak, keltirish kerak. Nima deb o'ylaysiz? Mana shu g'oyalar pul keltiradi deb o'ylaysizmi tadbirkorga? Savol bo'lishi mumkin-da, o'zi Farg'onada bormi hududimiz? Chiqindi yig'iladigan hudud bormi? Uni qayta ishlaydigan joyimiz bormi deydigan bo'lsak, aynan Farg'ona viloyatining Satkik qishloqida 40 gektar yer mavjud. 40 gektar yerga 4 ta tumanni chiqindisi yillik olib kelib tashlanadi. Umumiy hisoblaydigan bo'lsa 240 ming tonna chiqindi bir yil davomida u yerda jamlanadi. Endi o'zingiz o'yling, 240 ming tonna chiqindi u yerda nima qiladi? Ekologiyani birinchidan buzadi, ikkinchidan 40 gektar yerni o'z-o'zidan nima qilyapti? Band qilib turibdimi? Biz bu narsani ikkita samarasini o'zi ko'ryapmiz. Men bu narsani yo'q qilyapmiz. 40 gektar yerdan unumli foydalanyapmizda, o'sha yerni aholisini ish bilan ta'minlayapmiz. Mana endi bitta samarali jihati qayerda? Yana bir muhim jihat. Tadbirkorlarda daromad olish asosiy manbai deyapsiz. Darhaqiqat shunaqa. Ana endi daromad olishda omillari bor. Qanday omillar? Masalan, tadbirkorda daromadini reallashtirishda omillari. Masalan, muhit, ya'ni eng birinchi navbatda xomashyo. Xomashyo o'z-o'zidan deyarli tekin, ya'ni chiqindilar yoki o'sha iste'moldan chiqqan shinalar yetarlicha topiladi. Har bir xodim o'zlarimizga viloyatimizdagi barcha hududlarda, shaharlarda bo'lib olganmiz. Qaysidir mazmunda men aytaylik, o'sha tumanlarda chuqurroq o'rganib, salohiyatlarini o'rganib va o'z nuqtalarini belgilab, o'sha nuqtalar uchun yangi loyihaviy takliflarni tayyorlash. Rahmat kattakon sizlarga. Tanqidiy savollarim uchun uzr albatta. Bu shunchaki sizlarni sinash uchun edi. Rahmat. Bular bilan gaplashsam bo'ladimi? Assalomu alaykum. Bu yerda qanaqa loyihalar ishlanmoqda? 3 ta loyihamiz amalga oshib bo'lgan. Endi bu yerga kelib, ko'proq mana shu yoshlar bilan birgalikda maslahat ishlari boshqalarini birgalikda olib turamiz. Ularga o'zim maslahatlarimni berib turaman. Ulardan kerakli bo'lgan nimalarni ham olib turaman. Ayrim bir g'oyalar, takliflar bo'lsa, mana shularga yo'naltirib. Loyihalar qanaqa loyihalar? Yaxshi loyihalar, masalan, arziydimi pul tikish? Arziydi. Endi bizniki qiymati kattaroq. Bittasi 1 milliard 600 million so'mlik magneziyalni g'isht ishlab chiqarish. Bizniki asosan chet elga import qilinadi. Keyin yana bittasi lak bo'yoq, nimami? Olovbardosh lak bo'yoq mahsulot ishlab chiqariladi. Bu ham hozir uje ishlab chiqarishga tatbiq qilingan. Uchinchimiz antishor loyihasi. Bu ya'ni haligi uylarda bilsak, g'isht bilan birinchi urilganda hozirgi ko'p nimalarda g'ishni sho'ri chiqib ketadi devorga. Ana shunga o'sha antishor kerak bo'yog'imizni bo'yaganimizdan keyin unda keyingi nimalarda g'isht chiqmaydi. Undan keyingi o'sha ishga turkishlari hammasini amalga oshirib ketsa bo'ladi. Mana shu g'oyalarni amalga oshiryapmiz. Hozir yana 3 ta 4 ta loyihalarimizni o'zi innovatsiya vazirligiga topshirganmiz. Endi bizga qiymati katta bo'lganligi uchun biz innovatsiya vazirligi bilan ishlaymiz. Endi Farg'ona patent instituti. Shuning uchun hozir bular bilan ham ishlayapmiz. Ayrim bir nimalarda mana shu markazga kelib, ular bilan hamkorlikda ishlab turaman. O'zingizning loyihangiz qanaqa loyiha bo'lgan? Mani o'zimiki o'sha magneziyalni g'ish bo'lgan. Mana shu magneziyalni g'ishni o'zimizning mahalliy O'zbekistondagi xomashyodan mana shu g'ishni ishlab chiqarish. Bilsak, mana shu bizning O'zbekistonda ishlatiladigan, mana shunday yuqori olovbardosh g'ishlar chet eldan import bo'lib kirardi. Biz hozir mana shuni ishlab chiqarib, O'zbekistonga tatbiq qilib, laboratoriya sinovlaridan o'tkazdik. Hozir jarayon oxirgi nuqtaga keldi. Endi ishlab chiqarishni yo'lga qo'yib, eksport, biz ham eksport qilish maqsadimizni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz.
Sizdeki? O'z milliy bank aksionerlik jamiyati xodimlarimiz. Biz bugungi kunda tajribasi bor xodimlar sifatida loyihalar fabrikasi tomonidan tayyorlanayotgan loyihalarni iqtisodiy tarafdan keng qamrov qilishini tahlil qilib berish, ya'ni bularga ozgina bo'lsa-da iqtisodiy tarafdan yo'nalish ko'rsatish bo'yicha yordamlashib turibmiz hamda loyihalar fabrikasi tomonidan taqdim etilgan loyiha bir necha loyihalar bo'yicha moliyalashtirdik biz, ya'ni kredit berib, o'sha loyihani ishga tushirishda amaliy yordam qilyapmiz. Asosiy vazifamiz hozirgi kunda bizniki ham loyihalar fabrikasi loyihalarni tahlil qilib ko'rsatish, kamchiliklarini bo'lsa, kamchiliklarini ko'rsatish, qaysidir turda iqtisodiy jihatdan amaliy yordam berish. Rahmat kattakon. Charchamanglar. Rahmat barchaga, omad hammaga. Rahmat. Mana Farg'onaga, Qo'qonga qilgan tashrifimiz ham tugab boryapti. Yelena, qanday xulosalar qildingiz? Mani xulosam shundayki, mana bizni o'zi shunday mentalitetimiz bor, biz shunday qobiliyatli xalqimiz bor, tadbirkorligimiz bor va davlat yo'lini ochib bersa, qobiliyatli odam o'z yo'lini topib ketar ekan. Nafaqat qobiliyatli odamlar, Sherzodxon aka, irodali odamlar ham o'z yo'lini topib keta oladi. Biz to'g'ri, faqat tadbirkorlar emas, mana ko'rdingiz, ayollar bilan gaplashdik, bir ukamiz bilan gaplashdik. Odam agarda ma'lum muammolari bo'lsa, nogironligi bo'lsa ham, lekin yuragi yonib tursa, ko'zi yonib tursa, albatta bu hayotda yashashga kuch topadi, iroda topadi. Yana siz qanday xulosalar qildingiz? Xulosalarim juda ko'p. Masalan, aytaylik, Qo'qonning shamolini birinchi marta haqiqatdan bu biz uchun yangilik bo'ldi, haqiqatan. Masalan, Qo'qonning shamolini birinchi marta his qilib ko'rdim. Bundan tashqari, vodiyni, Farg'onani, quyoshini haqiqatdan ham taftini his qilyapman. Ko'zimni ochishga bermayapti hatto. Mana Shoboda to'g'risida gaplashamiz. Qarang, siz gapirganda yana Shoboda uyg'ondi. Mana yigitlar ko'rsatishini so'rayman. Shoboda ma'nosi bugungi kunda bizda men o'ylardim majoziy ma'no, bu gap ramziy ma'no, Qo'qon shamoli. Lekin ko'ryapmizki, bu haqiqiy shamol ekan, haqiqiy uni bir odamga yoqadigan, shu issiq bo'lgan paytda nafisligi bor ekan. Shu bilan birga bu shamollarda men ramziy ma'no ko'rdim baribir. Bu shamollar nafaqat Qo'qonda, balki butun O'zbekistonda bugun o'zgarishlar shabodasi. Bu o'zgarishlar, yangilanishlar shamoli va o'ylaymizki, mana shu tabiatni yoqimli bir hodisasi bugun O'zbekistondagi, yangi O'zbekistondagi islohotlarga xos bir timsolga aylanyapti. Menga yana juda yoqqani Qo'qonda, bu bilasizmi? Bizni dunyoqarashimiz o'zgargan. Biz ilgari o'zimizni, kechirasiz, ba'zi bir narsalarni ishlab chiqarishga qobiliyatli deb bilmas edik. Bunga bizni ichimizdagi nimadir xalaqit bergandek bo'lardi. Biz boshqalardan sotib olishni qo'yardik. Lekin men boshqa davlatlarga borganda xavosim kelardiki, qarang, har bir narsasi o'zida ishlab chiqariladi. Deyarli import qilmaydi deylar. Masalan, o'zini hurmat qiladigan davlatlarning tadbirkorlari har bir mahsulotni o'zi chiqaradi. O'zbekiston ham aholisi katta ekan, biz ham mana ko'rdik, velosiped ham, hatto o'sha iste'mol mahsulotlari, gipsokarton mahsulotlari, hatto eksport uchun kalish kerak ham, kalish ham ishlab chiqaradi, chunki tajribamiz bor. Va yana bir narsa juda muhimki, bugun tadbirkorlarimiz, men shuni qila olaman, men ish joyi yarataman, men investitsiya olib kelaman va men o'zimni ham hayotimni o'zgartiraman. Bir tadbirkor nima dedi? Men boyidim dedi. U boyisa jamiyat boyidi, u boyisa davlat boyidi. Men shaxsan xulosalarim shunaqa. Bundan tashqari, masalan, biz g'oyalar fabrikasiga bordik Farg'onadagi. Mazza qilib gaplashdingiz o'zingiz. Shunday, yoshlarni masalan, g'oyalarini, loyihalarini aytishganda tanqid qilib ko'rdim, ataylab o'zim. Ularni jahllarni chiqarish uchun qani balki g'oyalar oponent sifatida. G'oyalardan, fikrlardan qaytishar deb ataylab tanqid qilib ko'rdim. Jahllar chiqib ketishdi, lekin oxirigacha g'oyalarni loyihalarni tasdiqlashga harakat qilishdi. Bu nimadan dalolat beradi? Biza, masalan, qaysidir ma'noda bizdan oldingi avlod har xil qiyinchiliklarga moslashib harakat qilib ketgan bo'lsa, endigi kelayotgan avlodlar balki qat'iyatli bo'lishga harakat qilyapti. Shu sababli ham aytish mumkinki, yoshlarni aynan qat'iyatli bo'lishi, o'z g'oyalari ustida kurashishga harakat qilishi nafaqat yoshlarni, balki tadbirkorlarning ham kelgusida yangi g'oyalarni, yangi bir kelajakni shakllantirishga zamin bo'lishi mumkin. Albatta, mana shunday yoshlar O'zbekistonni kuchli qiladi va yangi O'zbekiston deganda bizning ko'zimiz oldimizda albatta mana shunday yangi yoshlar, yangi O'zbekistonning yoshlari, yangi g'oyalar, yangi mana shu biznes loyihalar va yangi kelajak ko'rishimiz mumkin. Xalqaro press-klub kuzatib boring. Biz uchun bu jarayonlarni kuzatish juda muhim va xalqaro press-klub boshqa viloyatlarda ham mana shu mavzuga qaytadi. Biz bilan birga bo'ling. Rahmat sizlarga.